22 millionga kirdimi bu? 22 millionga kiribdi akalar. Qara, bo'ynidan bo'shni ekan. Voy, mashalloh, zo'r ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli Alo kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugun 10-may sanasiga Farg'ona viloyati Quva chorva bozoriga tashrif buyurganmiz. Bugun yakshanba akalar, har yakshanba kuni bo'ladi bozor. Mana darvozadan kirish. To'g'rilaringda akalar Buqa bozor, bu tarafda Bo'g'oz, Qisir, O'nachinlar. Oxirida Buqa bozorida oxirida ona bola sigirlar bo'ladi. Bu tarafda qo'y bozor akalar. Ko'chma tarozi xizmatlari kerak bo'lsa, aka jicha qo'shib turing. Mana bu yerda tarozi xizmatlari bor. Telefon qilsalaring uylaringgacha borib tortib kelib berishadi o'sha nomerlarga. Biz bo'lsa kattalaridan boshlaymiz. Sizlardan поддержка, bittadan layk bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Ketdi, mana shulardan boshlaymiz. Aka, kimdan ekan bular? Sizlardan. Ikkalasi 73 million. Aka, sotildi bular. 70 Kech qoldingiz. Yo'q, aka, assalomu alaykum. 73 million so'm. 73 million so'm. Aka, bugun tarozi narxi qanaqa bo'lyapti, aka? Mana shu 73 million so'm bo'ldi. 64 ming so'mdan bitta go'shtdor ro'mollar sotilyapti. 64 ming. 64 ming Go'shtdor. so'mdan 200 ming, 300 ming скидка qilib berishdi. 70 minglar yo'q, deng? Yo'q, 70 mingdan yo'q. Yo'q, ha, unaqalar. Mana, hurmatli obunachilar. 64 mingdan mana. To'g'ri kelibdi hozir. Yo'q, bular Ikkalasi. bundan ham pastroq. To'g'ri? Olganga sotganga barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Juda go'zal. Ularni ham birma-bir ko'rsatib beraveramiz. Ha, hurmatli obunachilar, bularni ham ko'ra. Aka, kimlar ekan bular? Mana shular. Ikkalasi 73 million. Bu ikkalasi bo'ldimi 73 ga? Men mana ikkalasi debman. Ha, mana olalar 73 millionga o'tdi. Men narigi ikkalasi. Nechi puldan bo'ldi? 65 mingdan. Bunisi 65 mingdan bo'libdi taroziga. 536 kilo keldimi? Ana, hurmatli obunachilar. 536 kilo kelibdi. 65 mingdan taroziga savdo bo'ldi. 5 скидка. Bundan xabaringiz bormi, aka? Bu nechi pul bo'ldi? 23 million 800 bo'ldi. Bu ham sotildi. 23 million 800 qilishyapti. Nechi pul so'rayapsiz, aka? 25 million so'ralyapti ekan, 23 million 800 ming savdosi bo'libdi. Oz qolibdi, xudo xolasa. Bo'ladimi, aka, mana shunaqa buqalardan doim? Bular dehqonchilikmidi bular? Ha. Barakasini bersin, aka. Bozoringizni bersin. Bu tarafda ham mana unga savdo bo'lyapti, akalar, ko'ringlar. Bo'ylari bir 35 плюс минус da. Orqalarini ko'ringlar. Boyaga nechi pul savdosi bo'lyapti? 8 million beryapti. 28 million savdosi bo'lib turibdi ekan, akalar. Mana shunaqa. Mana savdo bo'lyapti. Nasib qilsa barakasini ko'ramiz buni, xudo xolasa. Ketdik, bularni olib beraveramiz. Qo'y, mana bu baraka bo'libdi shekilli. Boyaga qancha bo'ldi? 20 million. 20 millionga mana bor barakalar, hurmatli obunachilar. Olganga sotganga barakasini bersin. Bo'ylari bir 20 плюс минус da. Ketdik bunisini ham. Voy, oyoq qo'llari polvon ekan, lekin. Aka, kurak buzmaganmi bu hali? Zo'r aka. Aka, narxi nechi pul? 28 kam bor. Qancha qildi bozor? 26 ga o'tib berishyapti. 28 kami bor narx aytyapti ekan, 26 ga so'rashyapti ekan, o'tib berishdi. Ko'ringlar bu qani. Hali akalar. Hamma yo'g'i zo'r kelishgan, xudo xolasa. Ketdik bu tarafda. Voy, bitta bitta go'zali bor ekan. Xudo beramizmi? Olgan dashim oldi. Unimi? Uni mandan olgan uyda. Mandan olgan. Bir oy bo'ldi, xolos, 18 ga olgan. Kimlar ekan bu boyagi? Egasini bilmadik. Mashhad ekan. Nechi pulga bo'pti? 13 millionga baraka bo'pti, hurmatli obunachilar. Xonasini ekan bu, lekin o'ta ham sifatli ekan, go'zal. Chetdik biz Buqa bozorni ko'rsataveramiz. Mana. Yoshlar eng kichkinalarigacha ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, bo'ylari bir 25 плюс минус da. Boyagi narxi nechi pul buni? 21,5 million so'rashyapti. 21,5 so'rashyapti. Qancha deyapsiz o'zingiz? 23 million. Oz qolibdi-mi? Xudo xolasa barakasini ham ko'ramiz akalar. Bozoringizni bersin. 21,5 ga so'rashyapti ekan, 23,5, 23 million narx aytibdi. Bo'ldi aka, ko'rsataman. Bunisini ko'ringlar. Bo'ylari bir 30 плюс минус da. Aka, narxi nechi pul deyapsiz buni, boy aka? Narxi nechi pul deyapsiz? 25 millioncha kami bor. 21,5 so'rayapti. 21,5 so'rashyapti ekan buni ham, 25 millioncha kami bor narx aytyapti. Ko'ringlar orqadan. Bozoringizni bersin. Voy, mana uni qarang buni. Mana sifat sizlarga. Qirg'izistonmi aka bu? Ha? Ko'ringlar. Voy aka, jupmi bu? Bu ham sizdanmi? Uchalasi. Ha, Uchalasi. uchalasi ekan, ha. Hurmatli obunachilar, juda ham go'zal ekan sifati. Mana ularni ham ko'ringlar. Bo'ylari bir 30 плюс минус da ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, mana bunisi balandroq ham shekilli, jinday. 1.35 chiqaveradi. Bir 35 chiqarsa kerak. Narxlar nechi pul deymiz aka? 16 oylik bo'za. 16 oylik. 16 oylik. Zotga ham olishaveradi, ne? 32 deyapsiz, kami bor. 32 kami bor buni. Bular 24,5 dan kami bor. Bular 24,5 dan kami bor. Hurmatli obunachilar. Aka, buni dangal oladigan bo'lsa 30 ni pastiga bitirib yuboramizmi, xudo xolasa? Murosa qilamiz. Bitiramiz, a? Murosa qilamiz. Hurmatli obunachilar, Rahmat, rahmat aytadi. Yemoq ichmoqlari. Zo'r ekan. Oyoqlarini ham bir olib qo'ying. O'zi oyoqlari o'ta polvon narsa ekan. Aka, ayting nomerni. Oyoqlarini oling. Hali bo'za, tishini ham ochib ko'raveradi. Bo'za hali. Ayting nomer. 93. 93lik 440 440 82 82. 82 82. Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor, de. Xotirjam telefon qilinglar, hurmatli obunachilar. Shunaqa sifatlisidan so'raganlar bo'lsa. Bozoringizni bersin. Buni necha berish mumkin? 21,5. Bugun bozor 21,5 bo'lyaptimi faqat, hurmatli obunachilar? Hammasi, hamma bo'zaklar 21,5 savdo qilishyapti. Yo biz 21,5lik qatordamiz. Aka, nechi pul narx aytyapsiz o'zingiz? Ha, boy aka, o'zingiz nechi pul deyapsiz buni? 22,5. Oz qolibdi, xudo xolasa, aka, barakasini bersin. Ketdik. Bag'da ham mana Ahmad tog'am savdo qilyapti mana. Bo'ylari bir 25, bir 30 плюс da. Boy aka, qattiqroq silting Ahmad tog'amni. Nechi pul savdo qilyapsiz? 17 million 725 ming so'm mana. So'ramayapti, deyapti, so'rayapti. Ahmad tog'a, o'zi nechi pul narx aytyapsiz bunga? 25 million. 25 million narx aytilyapti. Voy, mana ham bu ham go'zal ekan. Bunga nechi pul deymiz, Ahmad tog'a? Bu ham 25. Omma sifati zo'r ekan, Ahmad tog'a. Mana shu bularda ish bor, qaranglar, juda go'zal. Ahmad tog'a, 23 pastda bitirib yuboramiz, qiziqqanlar bo'lsa. Ayting nomerni. 91lik 125 37 77 65 120 127 125 77 65. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib barakasini qilaveradi. Ikkalasi ham zo'r ekan, qarang, ikkalasi ham go'zal. Xotirjam telefon qilaverasiz. Bozoringizni bersin. Voy aka, hormang. Aka, sizdanmi bu? Narxini nechi pul deymiz aka buni? 26 kami bor deyapti, 23,5. 23,5 qilishyapti, 26 kami bor narx aytilyapti ekan. Bo'ylari bir 30 плюс минус da, hurmatli obunachilar. Bunisi ham o'zingizdan aka. Buni nechi pul deymiz aka? 26 million qilishyapti. 30 mi narx aka? 30 million narx aytilyapti ekan. 26 million qilishyapti. Voy, mana bu qara. Abdulla kechga kelib bosatdan olardi. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Simsiz aka. Salom aytma, Komiljon. Aha, Akbarobod Chanda bulog'ida. aha. Buyuk molfurush bo'lgan. Mol sotdi. Staj necha yillik bor aka bu? Staj kamida 35 yilda. Yo'q. Bo'lmasa 40 yil. Omali hali ham avtomatim otyapti ya. Men aytdim, yo'q, siz katta bo'lib qolsa, yo'q, meni yoshimni katta demang. Mashina oldi olib chiqqan ekan, to'pol. Mana shu to'qoldi. Ha. 22 million 100 ming so'mga oldik. 22 million 100 mingga. Ochiq halol pay ko'rishib turibdi obunachilaringiz. Aha. Foydasini bersa, dastlabkalari ichida. Komil tog'amni nomidan telefon qilyapman desa, bonuslari ham bor. Boringga rahmat. Bor. Ayting nomerni aka. 90lik. 90lik. 831 831 60 60 21. 21. 5 yildan beri ash nomerdamiz. Molni ko'ringlar akalar. Bemalol raqamlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. To'qol aka mana hurmatli obunachilar. Juda go'zal. Nasib qilsa barakasini ko'ramiz. Buni ham ko'ringlar mana. Voy, ey, bozorni o'rtasida uyatmaysanlarmi? Ikkalasi ham novvos bo'lmasa, ey. Aka, buni narxi nechi pul deymiz aka? 23 million deyapmiz, 20 million qilishdi. 23 million narx aytilyapti, 20 million qilish. Dehqonchilikmi aka? Ayting nomer. 93lik. 93lik 035 035 33 28. 33 28. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar. Go'zal. Aka, to'ralar oyog'i sog'lig'iga, yeb ichishlariga garantiya bor. Tolmozorni moli. Tolmozorniki mana. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin. Do'stim, buni nechi pul deymiz bu shoxini? Nechi pul kami bu? 20,5 kami bor. Yo 20,5 qilishdimi? 20,5 kami bor deyapti. Nargisi ham o'zingizdanmi? Bu nechi pul? Bu ham 20,5 kami bor. Ko'ringlar mollar orqalarini. Bozorlar ayni bersin. Ketdi hurmatli obunachilar. Mana shu baraka bo'lib shekilli. Boy aka, nechi pulga bo'ldi bu? 24 milliondan. 20. Qaysi bir? Ikkalasimi? Ha, 24 milliondan baraka bo'libdi hurmatli obunachilar mana. Mana shu ikkalasi. Olganga, sotganga barakasini bersin hurmatli obunachilar. 22 Bular milliondan bo'lsa tashlab beramiz aka. Mana shu. uchalasini. Uchalasini. Bo'ylari 120 dan baland, 25 chiqmaydi. 120 ga beraveramiz. 22 milliondan dastavkasigacha qilib beriladi. Aka, ozgina xayrini qilib berasiz, ozgina. Beramiz aka. 21 million 500, 21 million 600 dan so'radi. Ha. Uchovini. 21 million 500 dan so'rashibdi hurmatli obunachilar. Bolani chiqarib oling. Yo chiqdi oldi. Instagramga 22 milliondan bo'lsa uchalasini dastavkasi ichida ozgina xayrini qilib chiqarib beramiz deyapti. Ayting nomer aka. 50 lik. 50 lik. 506 506 21 11. 21 11. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 1.30 plyus minusda chiqaveradi shekilli, ya, bo'ylari ham mana. 22 23 chiqdi. Qaysi? Mana bu. Mana 125 olasi. Yo'q, men 1.30 ko'ryapman. Endi bor hali borgandan keyin tashlab beradigan bo'ylarini tashlab beradi. 1.25 ga olinglar deyapti hurmatli obunachilar, lekin man rosa adashsam 1 santimetr, 2 santimetrga adashayotgandim. Demo. Egasini ham o'zini ham bir olib qo'y. O'zini ham olib qo'y, egasini ham. Oling, oling, chiroyli Ha, mana shu akamizniki. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dastavkasini qilib berishadi, xudo xohlasa. Bozorlarini bersin aka. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beradi. Qaysi kanal aka? Alovuz. O'zingizda yo'qmi boy aka? Yo'q, oldingiz o'tdek. O'tdik, ha? Chiroyli oldingiz. Bozorlarni ber. Xo'p bo'ladi. Aka, bulardan xabaringiz yo'qmi aka? 18,3 ga olindi. Bu sariq, ha, bu qorami? 18 million 300 ga olinibdi mana. Mana shu ikkovini ham qilib beramiz. 18,5 million bo'lsa, dastlabki ichida qilib beramiz. Jupiga. Bularda ham 18,5 dan bo'lsa, 18,5 dan bo'lsa qilib beraveramiz. dastlabki ichida qilib beramiz ya. Bu ham o'sha akaniki hozir. 1.15 pluslari bilan. 21 11. O'sha nomeriga aloqaga chiqaverasizlar buni ham. Akalar, qiziqqanlar bo'lsa, qaranglar, yosh narsalar ekan, zo'r sifat. Go'zal. Bozorlarni bersin aka. Voy aka, hormang. Kimlar aka aka bu? Assalomu alaykum. Menda yomonlari bo'ladi, bunaqa so'raydi, bilasiz. Aka, qani o'zingiznikilar aka? Sotildi, turmaydi. Mana iki turmaydi değil mi? Zo'r aka. Aka, buni narxi nechi pul deymiz? Aka, nechi pul aka narxi bu? Mana uni. 17 deyapti. 17 kami bor. Mana akalar. 17 kami bor narxi aytilyapti. Bunisi nechi pul deymiz aka buni? Buni 20 kami bor. 19 kami bor. Bunisi 19 kami bor ekan, hurmatli obunachilar. 18 kami bor. O birinchidagini. O birinchidagi mana mana qizilda 18 kami bor deyapti. Mollar serob ekan mana. Hammasi akamizdan aka. Aytib qo'ying aka nomerni. 94 94 431 431 92 03. 92 03. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar. Dostavkalari bor, xotirjam chiqarib berishaveradi. Hammasi go'zal ekan lekin. Bozoringizni bersin aka. Ketdik, hurmatli obunachilar. Yosh yoshlariga ham kirib kelyapti. Pul bermagansiz. Buni ko'ringlar, 1.5, 1.10 plyus minusdagi yaxshimisiz? Ojdo. Assalomu alaykum, charchamayapsiz? Aka, nechi pulga chiqdi savdosi buni? Savdosi 13,5 berishyapti. 13,5. Yaxshi ekan lekin, a? Gazi ham uzun, qaranglar. Voy, mashalloh. Zo'r ekan, mana mana shunaqa mollar turibdi-da, qarang, zo'rlari. Hamma yo'g'i kelgan. Paroda. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz aka? 15 kami bor deyapti. 15 kam bor. Ayting nomer aka. 77 77 lik 007 007 08 41. 0843. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqinglar, hurmatli obunachilar. Bular mollar turmasligi kerak, bular olinglar. Go'zal ekan. Bozoringizni bersin aka. Boy aka, uchalasi bir joyga qo'yiq suyuq nechi pul deymiz? 16 dan. Ozgina xayrini qilib berasizda? Qilib beramiz deyap 16 dan mana. Uchalasi bir joyga. Nomer qo'yib beraylikmi, tog'a? Nomer. Ha, yo'q. A? O chekkadagi bolami? Ha, shu bolami? Ha, bu o'tiring. Aka, novvoslarga nomer qo'yib beraylikmi? Ayting. 91lik 609 609 50 87. 50 87. Akalar, shu 3 ta 16 dan degan molni egasi bemalol telefon qilinglar, barakasini qilib olinglar aka. Ko'rsatdim bularni. Xotirjam telefon qilinglar akalar. Bobur aka, dinozavr nechi pul aka? 15 deyapman, kami bor. 15 kami bor. Qancha qildi bozor? 14 so'rayapti, 14,5 so'rayapti. 14, 14. Aka, 15 kami bor deyapsiz. 14 ming bermasmi? Nechi pul kamini qilib beradi? Ha, ozgina 1-200 ming so'm emas. Siylab beradi. Aytaman, 17 demayapman. 17 deb 2 million o'tmayman-u deng. 15 deb 200 ming o'tib beraman. Ayting nomerni, Bobur aka. 99 99lik 99 359 359 49 59. 49 59. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib barakasini qilib olinglar akalar. Go'zal. Bozoringizni bersin aka. Ketdik, hurmatli obunachilar. Ana o'tirib tur. Ketdi endi. To'g'ri o'tirib. Qaranglar, yoshlaridan mana. Ba'zi ham terib olgan. Ukamiz legenda ukamiz. Doim bor. Nechta desalaring doim bo'ladi mana shunaqa yoshlaridan so'raganlarga. Sutemdilari ham bo'ladi. Sutemdilari ham bo'ladi. Hali molim bor, qo'shib qo'yaman deganlar bo'lsa, shu bolani nomerini saqlanib qilib olasizlar, akalar. Hammasi zo'r. Narxlar nechi puldan bugungilar? Qaysilarga? Uchosiga 14 dan kam bor. Ikkovsiga 12dan kam. Ha, bu yoshlarga 12 dan kami bor ekan. Qani? Ayting nomerni. 50 lik. 022 82 54. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib, barakasini qilib olinglar, akalar. Shu nomerni saqlanib qilib qo'ysalaring, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Mana uni qaranglar. Bozoringiz bersin. Zo'r ekan. Aka, nechi pulga bo'ldi bu? 2 kam 15 aka. 2 kam 15. Omma zo'r ekan lekin barakasini bersin olganga. Hurmatli obunachilar. Xo'p. Eng kattalaridan eng kichkinalarigacha chiroyli qilib ko'rsatib berdik Quva bozorini. Sizlardan поддержка bittadan laykni bosib obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Ona bola sigir, bu bo'g'oz, qisir, xonajinlar chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Nima gaplar? Charchashlar yo'qmi? Nechida turding bugun? To'yda turganman. Voy malades, mana qaranglar akalar. Chiqaman, bedana sotyapman. Bedana sotyapsan, sayraydigani bormi? Ha, bor, tuxum qo'yadiganlar ham bor. Bormi? Ayt nomeringni. 90lik. 90lik. 581 581 69 64 42. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaveringlar. Instagramga ham obuna bo'lib qo'yasiz. Ha, Instagraming nima? Fermachi bola. Fermachi bola mana. To'rda turib bozorga chiqqan qaranglar akalar. Bozoringni bersin. Akalar sog' bo'linglar, salomat.